Xonadonda narko laboratoriya tashkil etgan shaxslar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Nomi ostidagi xabar ijtimoiy tarmoqlarda turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Ma'lumotlarga qaraganda Olmaliq shahar fuqarosi mefedron sintetik giyohvandlik moddasini sotayotgan paytda huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan ushlangan. Biz esa vaziyatga aniqlik kiritish maqsadida Olmaliq shahar ichki ishlar bo'limiga keldik. Giyohvandlik vositalari savdosi va tarqalishiga qarshi kurashish borasida Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar bo'limi organlari xodimlari tomonidan navbatdagi tezkor tadbir o'tkazildi. Unga ko'ra, Olmaliq shahrida yashovchi 40 yoshli fuqaro shahar hududida gumonlanib tekshirilganida uning yonidan mefedron sintetik giyohvandlik vositasi borligi aniqlanib, daliliy ashyo sifatida hujjatlashtirib olingan. Ushbu holat Olmaliq shahar ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan 2023 yilning 17-may kuni soat taxminan 18:00 larda Olmaliq shahar kon metallurgiya kombinatiga tegishli poliklinika oldidagi avtobekat oldida turgan shubhali shaxsni ko'rishib, ushbu shubhali shaxsdan o'zining kimligi, yashash xonadoni qayerda ekanligi so'rashganida, ushbu shaxs Olmaliq shahar Sharof Rashidov ko'chasi 39-18 xonadonda yashovchi Yangliyev Ruslan Maratovich ekanligini tanishtirgan. Ushbu shaxs shubhali ko'ringanligi sababli xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan vaqtda uning egnida bo'lgan kurtkasining o'ng cho'ntagida bo'lgan narsasini yonida bo'lgan axlat otib yuborganligi ko'rinadi. Ushbu otib yuborilgan narsani xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan vaqtda sariqlangan giyohvandlik vositasiga o'xshash modda borligi ko'rilib, uni tekshirish uchun ichki ishlar bo'lim xodimlari xolislar ishtirokida bayonnoma orqali rasmiylashtirib olinadi. Ushbu olingan narsani ichki ishlar bo'lim xodimlariga olib kelingandan so'ng olingan narsaga nisbatan sudga oid kimyoviy ekspertiza tayinlanib, ushbu kimyoviy ekspertizaning xulosasiga ko'ra olingan narsa 0,49 gram bo'lgan kristal kukunsimon psixotrop giyohvandlik moddasi ekanligi aniqlangan. Tergov harakatlari davom ettirilib, ushbu shaxsning Olmaliq shahar Sharof Rashidov ko'chasi 39-18 xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan vaqtda uning xonadonidan turli xildagi giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalariga o'xshash suyuqliklar, psixotrop perkursorlar, giyohvandlik vositalar tayyorlash uchun mo'ljallangan shpritslar, shunga o'xshash moddalar borligi aniqlanib, xolislar ishtirokida ishga aloqador bo'lgan har bitta buyumlar ishga aloqadorligi tekshirish maqsadida hamda ekspertiza tayinlash uchun olingan. Hozirgi kunda ushbu holat yuzasidan 2023 yilning 18-may kuni Jinoyat kodeksining 273 moddasi 4-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jinoyat ishi bo'yicha Yalgashov Ruslan Jinoyat protsessual kodeksining 227 moddasi tartibida ushlangan hamda tergov harakatlariga jalb qilingan. Ushbu shaxsning xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan vaqtda uning 2 nafar jinoiy sheriklari borligi aniqlanib, birinchi fuqaro uning shaxsiga oydinlik kiritilganda 1980 yilda tug'ilgan Yatsin Valeriy Vladimirovich hamda 2001 yilda tug'ilgan Suravetnikova Diana borligi aniqlanib, ushbu shaxslar ham ushbu jinoyat ishida jinoiy sherik sifatida baholanib, ularga nisbatan ham Jinoyat protsessual kodeksining 227 moddasi tartibida protsessual majburlov chorasi sifatida ushlangan hamda qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi kunda ushbu holat yuzasidan tergov harakatlari davom etmoqda. Jinoyat jazosiz qolmaydi. Ayblanuvchilar o'z qilmishiga yarashasini oladi albatta. Mazkur huquqbuzarlikni sodir etgan Ruslan Yanlichenko bo'lib o'tgan voqealardan va qilgan ishidan chin ko'ngildan pushaymon. Uning so'zlariga ko'ra, yana bir imkon berilsa, boshqa bu xatoni takrorlanmasligini aytmoqda. Ну, я стоял возле аптеки. Bu voqea yuz berganida dorixona yonida turgan edim. Ularning so'ziga ko'ra gumonlanuvchi bo'lib ko'rinibman. Shu vaqtda cho'ntagimda turgan mefedron moddasini otib yubordim va meni tintishni boshlashdi. Bu yerda qilgan xatolarimni o'ylab ko'rish uchun vaqt yetarli bo'ldi. Endilikda bu boshi berk ko'chaga boshqa qadam tashlamayman. Qilgan qilmishimdan pushaymonman. Hozirda tamaki vositalarini chekishni ham tashladim. Namoz o'qishni o'rgandim. Agar menga yana bir imkon berilsa, faqat va faqat yaxshilik yo'lida xizmat qilaman. Jamiyatning rivojiga hissa qo'shishga va'da beraman. Toshkent viloyati hududida giyohvandlikning har qanday turiga qarshi keskin va murosasiz kurashish hamda borqali jamiyatda sog'lom muhitni yanada yaxshilashga qaratilgan nazorat reyd tadbirlari davom ettiriladi. Unutmang, giyohvandlik nafaqat bu illat bilan shug'ullanuvchilarga, balki butun jamiyatga tahdid soladi. Shunday ekan, bugun siz bilan biz birlashib, unga qarshi kurashsak, bu illatning payi qirqiladi.